Biz shu sux fuqarolarimiz, men xalq nomidan gapiryapman. Bizda birinchi masala yo'l. Yo'lda juda qiynalib ketdi xalq. Xalqni qirg'izlar juda qiynayapti. Masalan, bitta furada yuk olib kelish uchun 10 million pul oladi qirg'izlar. Oddiy kamazda 5 million oladi. Yo'lni ochib beradi O'zbekiston, moddiy yordam ko'rsatyapti Qirg'izistonga. Nimaga qirg'izlar bizni ozor beradi? Endi ikkinchi masala. Suvni qurib, bizga suv bermayapti. Bizdan ham qirg'izlarga suv o'tadi. Biz suv baylab beryapmiz. Как положено, joyga qo'yib, bizda siyosat normalniy, siyosat yaxshi. Biz siyosatdan qo'rqib qirg'izlarga suv baylab beryapmiz, lekin qirg'izlar suv bermayapti. Yana 3-chi masala. Bizda tog'lar bor. Tog'lar, yaylovlar bor. Yaylovda mollar boqiladi. Fermerlar bor, boshqasi bor. Xullas, mollarni boqishga yo'l bermayapti. Chiqara olmayapmiz. Yana nalogini ham beryapmiz biz. Nalogni olib ham bizga yo'l bermayapti. Yana tajovuzlik qilib, bizni xalqni azob beryapti. Erkaklarga ham, ayollarga ham. Bizda juda ham yashash sharoit qiyinlashib ketyapti. Kecha Abdulla Aripov kelib, suxda majlis o'tkazdi. Hammasini bartaraf qilamiz dedi. Hammasini joyiga qo'yib beramiz, ko'rib chiqamiz dedi. Bir hafta, bir oygacha cho'zilishi mumkin dedi. Endi biz xalq o'sha Abdulla Aripovga ishonib, prezidentimizni qarorlari jo'natgan odamlarini gaplarini hammasini joyiga qo'yib, hurmatini joyiga qo'yib, yana qirg'izlarga suv baylab berdik. Farg'onada ko'pchilik suxliklar qolib ketgan, suxliklarni o'tkazmayotgan ekan yana. Endi biz suxliklar ana shu muhtaram Mirziyoyevni prezidentiga va'da qilayotganda, mana Iqbol Mirzo kelib, hamma qishloqda ishona bordi. Hech qanday Iqbol Mirzo kelib, mana shu muhtaram bo'lajak prezidentimiz prezident bo'lsa, suxni muammosini men bilaman, yechaman deganmi? Ha, ha. Mana o'zim tirib aytganman. Mana ustoz Iqbol Mirzo, mana siz yozuvchi ishlasa raisisiz. Sizga mana muhtaram bo'lajak prezident ishongan bo'lsa, nechun xodi ovoz berishga deganda 5 kun dedi. Men aytdim ustoz Iqbol Mirzo, o'sha muhtaram prezidentga biz bütün suv ovoz beramiz, lekin 5 kunga vaqtimiz yo'q. Tezroq ovoz beray deganmiz. Mana endi 3 yil o'tdi shu muammo, mana bu muammo sizlarga ketishadi. Mana oxiri kelib shu katta janjal bo'ldi, shu yerda bo'ldi. Ana bu Nemburda bo'ldi, Sarikandada bo'ldi, Nemburda bo'ldi. Endi 80 shu mubarak kuchay yaptı. Chegaramizni hech vaqacha bilmaymiz. Mana shu bir qadam mollarni bir kamdagi borasi bo'lsa, zakinisi ichida mezda ko'rni tirechi ichida gazudati qirg'iz iskur respublika adalgan mana o'bir chiqib turar. Ularda granitsa aniq bizda. Iltimos, suxta hokimiyatini to'liq yangitdan yangi xodimlar o'rnating. Sizdan iltimos qilaman. Bo'ldi, o'tiringlar. Iltimos, shu kerak bo'lsa Farg'ona viloyati hokimini ham almashtiring. To'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Keyin yana bir muammo bor. Shu suxda 85 mingta aholi yashaydigan bo'lsa, hammasi qirg'iz sim karta ishlatadi. Sababi bu yerda sed yaxshi ishlamaydi. 4G yo'q, 3G yo'q, hech kim internet ishlamaydi.